Bismillah, ichkarisiga. Обзор, qayga qachyapsiz videodan? Yo bismillah. Ichkarisiga bitta bitta обзор. Nimaga? Siz ham qochib ketasiz, foydasi yo'q, olinib qo'ydi. Заказ qanday? Aytilgandaymi? Nechta joy oldinglar? Ikki kishi. Ikki kishi, fuqaro Tojikistoni. Bo'ldi. Ishonarlimi? Bomba вообще. Yolg'on yo'qmi asosiysi? Bo'ldi. Так, tepasidagi Tohir akam to'rttamidilar? Заказ qanday? Muomala qanday? Yolg'on bormi? Oldidagilar. Aka, 5000 olgandan keyin sayrash kerak. Ishonarlimi? Ishonarli вообще. Bo'ldi, bo'ldi. Так, Бапеш, Таджикистан, что-нибудь говоришь? Шарвоз или как было имя? Шервон. Шервон был. Надежный? Вчера заказали, правильно? Вот 12, все, выезжаете, да? Все, этого зарядка вот стоит. Musa aka, Mirzabek aka, nechta joy? 14 ta. Ishonarlimi? Yolg'on bormi? Bu sizdan. Nima deysiz, aka? Hammasi zo'r. Заказ arziydimi, tavsiya qilsa? Bo'ldi. So'nggi TikTok. Nima deysiz, aka? Hammasi rost, zo'r. Dinara qiz olg'a deb qo'ymaysizlarmi, aka? Ishonarlimi? Yaxshi, zo'r. Yolg'on yo'qmi? O'zimga o'xshagan dumboqda nima deb qo'yasiz? Nima bu? Zo'rda. Dumboqlar chiroyli gapirish kerak, tilini moyib olish kerak, aka. Ishonarlimi? Bolishda уже dumboq qilib yuboribsiz. Ishonarlimi, aka? Tavsiya qilsa nima deb qolasiz qolganlarga? Qolganlarga telefon qilinglar, yaxshi. Подписчик lar uringlar, to'xtamang. Laykni bosinglar deng. Заказ qilinglar deng. Siz nima deysiz? Zo'r, aytgan joyimizda место qilib berdi, tavsiya qilaman. Yolg'on yo'q, hammasi честный, aytgan vaqtida yuryapti. Ertaga yetib borganda bitta video qilib tashlab qo'yinglar menga ham. Ishonarlimi? Ukam, ketyapsizmi?